bir to'yi bo'lyapti. Hayot o'zi shunaqa. Qancha yugurasan, yilasan, lekin u seniki bo'lmaydi. Chunki bu taqdir, chidashing kerak. Uni qanchalik sevishim bilarding-ku. Chidolmayapman. Qanaqa sevgi? Qanaqa sevgi? O'zingga haqqing qolmagan bo'lsa, er-xotin bo'lmasan ham er-xotinning ishini qilib bo'lgansan. To'g'ri aytasan. Hali kvartirani berib qo'yaysinlar? O'sha chimidi? Ha? O'sha bilanmidi? Ha? O'sha bilanmidi? Jam bo'ldi. Ben meniki bo'lmadi, shuni sanam qilyapti. Qilma. O'zing juftingni topasan, vaqti keladi. Bo'ldi. Ha, mashinani yeb qo'y. Ha. Hopta, ben ketdim. Gunnos bilan baxtli bo'l do'stim. Baxtli. Albatta do'stim. Men uni asrayman. Ortog'imga tegib ketgan